Murod aka, muncha qaltirayapsiz? Xolidajon, с рождения. Judayam hayajondaman. Tug'ilgan kuning bilan tabriklayman. Mana sovg'a senga. Seni sevaman. Chal, chal, chal. Ko'ngil torimni chal. Ko'nglimdagi Voy ular, Elmurod aka menga telefon sovg'a qilibdilarmi? Voy! Sevgilimni ko'rdingmi? Ha, o'lding qaltirab. Lekin sen zo'r chalding. Xuddi unikini chalgandek bo'lding. Kimnikini? Bitcoinnikini. Yur, endi man senga yuriyman. Yuriysanmi? Ha, Toyir Mazanikida yur. Endi sevgilimni nima qilaman? Uylanasan. To'ydan keyin zo'r bo'ladimi? Va Toyir Maza, 300 gramm kolbasa qovuring tuxumcha bilan. Buxanka payt? Buxanka chimchi salat bilan. Lekin yomon chalar ekansan. Chalishga usta ekansan. Qayerda o'rganding? 4 yil konserva bankada nimaga o'qidim man? Konservat banka? Konservatoriya. Konservatoriya. Qanday chalyapsan sen bunday? Qilyapsan? Ichingga tortasan, tashqariga chiqarasan. Tushunayapsanmi? Ko'rasan bitta. Yo'q, men chalolmayman. Tabrik, tabrik! Qaranglar, mani tug'ilgan kunimga telefon sovg'a qilishdilar. Voy qizim, umring ham mana shu telefonday chiroyli bo'lsin, baxtli bo'lgin, qizim. Aytganingiz kelsin. Bu o'zi qanaqa telefon ekan? Nomi nima ekan? Bu Honor, hozir trendda. Voy. Qani qizim, bir oilaviy rasmga tushaylik. Voy, qorong'ida xirra tushadi. Nima deyapsiz, xolashka? Bu обед ga ham, qorong'iga ham kamerasi чётко bo'ladi. Mana. Ha, mani ko'zim yumilib qolibdi-ku. Nima deyapsiz, xolashka? Bu telefonda ortiqcha narsalarni kesib tashlasa bo'ladi. Mana, sizni kesib tashladi. Voy, o'zi man bu uyga ortiqcha odamman. Kesib tashlaveringlar. Man ketdim. Bekor kesdingda shuni, qizim, shu ko'zini ochib qo'ysang bo'lmasmidi? Elmurod, 12 600 bo'libdi sizlardan. Yo'q, men nomcha qilma. Tuxum oshdimi? Kolbasa oshdi. Kolbasa shuncha oshadimi? Ha, kolbasa halolda. Ha, halolimi? Hozir telefonni to'layman. Ya tavba. Ya tavba. Ishlaymi? Xolidani tug'ilgan kuniga плитка shokolad oluvdim. Adashib telefonimni berib yuboribman-ku. Yo'q. Ye, chumo. Hozir olib kelamiz agar. Putin nimaga ushlab ketdi u? Do Natal, se for do Otam degan telefon qilib ko'taray, qani. Elmurod, qayerdasan, eshak? Velik qani, eshak, velikni olib kel. Adash tushibdi chog'imdan. No Ano Novo, eu te fodo do Natal. Assalomu alaykum. Xolada uyushga. Telefonni ber. Honor, telefonni ber. Telefonni ber! Ha, yo, garanik oladi o'zini. Men senga плитка shokolad olgandim tug'ilgan kuningga. Telefonni adashib berib yuborman. Men bor, uzr, yoqimli shunaqa. Osh qilmadinglar. E, shoshma, san nima qizimni ko'nglini xira qilib ketyapsan? Ya men nima xira qilaman, aka? Просто adashib qolibman, qaltirab boya. Man hozir shunday qilaman, san dunyoni xira ko'rasan, tushunding? Amaki! Nima qilay, shu joyda saksofon чётко qilib chalib beraymi? Uncha chalishga qiziqdingiz, do'stim. Shu chalinadigan joymi? Ha, ishlamayapti. Uyga borasan, uyda mazza qilib chalasan. Yur bu yoqqa. Ha, ishlamayapti. Ha, ishlamayapti. Amakim chaldiradi hozir. Yur deyapman. E, to'xta, mana ishlamayapti. Ha. Ishlamayapti. Qurtlagan tishing.